Xonaga hozir bitta fura kelganida akamiz Gurjon ekan, yubka chiqib ketish kerak ekan. Balonlarida mana bunaqa holat. Kelinglar bitta ko'rsataman. Qarang. Bu qayergadir ilib olgan. Ko'rasizmi, troslari ko'rinib turibdi. Endi bu ekstrenni suvchi. Aslida bu balonni termopressda pechkada bu joyini ochib, siroy rezina bilan to'ldirib, pechkada 3-4 soat yamalishi kerak. Lekin akamizga срочно bo'lgani uchun biz hozir tashqarisidan yama beryapmiz. Bu noto'g'ri. Lekin biz nima uchun qilyapmiz bu narsani? Yomg'irda, suv yoki qorda yurgan payti mana bu tros bor-ku, mana bu tros. Troska suv tegsa zanglaydi, buni bilamiz. Bu rezina bo'lgandan keyin balon yurganda egiladi. Egilgan sari zanglagan narsa tez sinadi. Singandan keyin otish ehtimoli 90%, hatto 100% desak ham bo'ladi. Otmasligini ehtiyotini olish uchun biz hozir bunga latka yopishtirib beryapmiz. Xudo xolasa akamiz reysdan borib kelgandan keyin vaqtlari bemalol bo'lganda balonlarni yechib, termopressda pechkada kak balonni yama beramiz. Xudo xolasa. Bu ekstreni suvchalarda shunaqa narsa qilsalaring bo'ladi. Bu sizlarga lifehack. Sog' bo'linglar.